musulmon odam o'zga insonlarga befarq bo'lmasligi to'g'risida alloh va taoloni kalomidan va payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislaridan inshaalloh aytib o'tamiz mo'min musulmon odam boshqa bir musulmonni hojatini chiqaradigan mushkulni oson qiladigan boshqalarga xolis yordam qiladigan inson chunki payg'ambar alayhissalotu vassalomni حديث لربار، رسولك رسول صلى الله عليه وسلم مرحمت قلادله، أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، إنسان لنا اجده، الله تعالى يحشِكُرَدِجَنَ إنسان لرجع، مَنفَعَتِجَنَ تِجَدِجَنَ إنسان، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم. amallarni ichida olloh yaxshi ko'radigani insonlarga xursandchilik kiritadigan musulmonning amali yoki amallarni ichida yaxshisi bir mo'min musulmonni boshiga g'am tashvish tushgan bo'lsa bir mushkillik tushgan bo'lsa uni boshidan o'sha mushkilligini ketqazishlik بر مسلمان آدم بر مومن آدم بر انسان آج قاگم بوسه اونگه تعام اولشلیک ولئن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا في مسجد المدينة. في عليه الصلاة والسلام بر مسلمان غم في وشن يرشلين o'zimni masjidimda masjidi nabaviyda bir oy e'tikof o'tirishlikdan ko'ra menga yaxshiroq dedilar e'tikofni bilamiz birem, a e'tikof ramazon oyida butun dunyo tashvishlarini esdan chiqarib ollohni baytida eng ozi bir kecha kunduz yoki bir necha kunlab ollohni ibodatida bo'lish ollohni baytidan chiqmagan holatda ibodatda bo'lish rasululloh sollallohu alayhi vasallam endi o'zlarini masjidlariga urg'u berib aytyaptilar har bir amal ming marta ko'paytiriladigan masjidga urg'u beryaptilar meni masjidimda masjidin nabaviyda bir oy etikof o'tirishlikdan kur, ko'ra menga yaxshiroq dedilar qaysi bir inson g'azabi chiqadigan bo'lsa jahl qiladigan bo'lsa g'azabini yutsa albatta olloh u insonni aziz qiladi bir kishi sizga zulm qildi undan qasdingizni olishlik imkoniyati bor sizda uni o'ziga ham xuddi shunday jahl qilishlikka imkoniyatingiz bor o'sha paytda o'zini bosgan insonni qalbini olloh qiyomat kuni xotirjamlik bilan to'ldiradi dedilar va hadisni oxirida rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar yana qaytib o'sha masalaga qaytdilar qaysi bir inson boshqa bir insonni hojati uchun dardi uchun yelib yugurib yurgan bo'lsa u insonni qiyomat kunida insonlarni oyoqlari toyilib ketadigan toyilib ketadi degani do'zaxga qarab yiqiladigan kunda qadamlarini olloh sobit qilib qo'yadi deb de, rasululloh sollalohu alayhi vasallam marhamat qildilar muhtaram azizlar bir odamni ikkinchi bir odamga yani beg'araz holatdagi yordami u yordam qanday bo'lishidan qat'iy nazar bir narsa beradimi ko'makchi bo'ladimi yo'l topolmay turibdi yo'l ko'rsatib qo'yadimi qanday holatda bo'lsa bir manfaati tegadigan bo'lsa mana shuncha ajrlarni payg'ambar alayhisalotu vassalom va'da qilib mujda qilib sizu bizga marhamat qildilar